Assalomu alaykum, hurmatli yo'l kuzatuvchilarimiz, tinchmisizlar, akalar, omonmisizlar? Farg'ona bilan Dang'ara tumanidamiz. Xudo xohlasa, kecha soat 10 bo'lishiga qaramasdan tugatdik. 2 kundan keyin to'y, xudo xohlasa, xonadonda. 30 metr joyga qilindi, akalar. 10 ta katta tumbalari bilan. Bunga yoqtiramiz desang, yoqib boramiz desang yoki chekkasiga to'g'ri kelib qoladi. Dang'araliklar bu yil judayam qattiq. Xudo xohlasa, aktiv. Hamma sohada. Xizmatlar vodiy bo'ylab tashkil qilingan. 10 ta katta tumbasi bilan 17 million so'mga tayyor bo'ldi 30 metr joyimiz. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Telefon raqamlari ekranda. Vodiy bo'ylab borib o'rnatib beramiz, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, xizmatdamiz. Xonadonga juda ham bir ko'rk bag'ishladi. Xudo xohlasa, yillar xizmat qilsin.